Hammaga salom do'stlar. Bugungi video rolikda men sizlarga qanday qilib mana shunday qog'ozdan paqildoq yasashni ko'rsataman. Ko'rib turganingizdek ancha zo'r. Xuddi shunday foydalansa bo'ladi. Juda zo'r narsa. Demak, boshladik. Buning uchun bizga birorta A4 razmeridagi qog'oz kerak bo'ladi. Agar sizda A4 razmeridagi qog'oz bo'lmasa, menda hozir rangli qog'oz ko'rib turganingizdek, sizda daftar yoki birorta har qanday qog'oz bo'laveradi. Mana xuddi shunday ko'rinishda bo'lsa bo'ldi. Mana yana, ya'ni bir tarafi uzunroq, bir tarafi sal kattaroq ko'rib turganingizdek, kvadrat shaklida emas. Xuddi shunday qog'ozdan foydalanishingiz mumkin. Demak, boshladik. Birinchi o'rinda ikkiga bo'lib qayirib olamiz mana shunday. Mana shunday. O'rtasidan qayiramiz. Xuddi mana shunday. O'rtasidan qayirib olamiz. Endi ochamiz mana. Bunaqasiga ham o'rtasidan qayirib olishimiz kerak. Xuddi mana shunday shaklda. Ana qayirib oldik. Endi mana shunday samolyot ko'rinishida samolyot yasashda qanday mana shunday buklagan bo'lsangiz, xuddi shunday buklashimiz kerak bo'ladi. Mana shunday buklaymiz. Bu tomoni ham xuddi shunday buklash kerak bo'ladi. Ikki tomoni ham bir xil buklanishi kerak. Xuddi shunday buklash kerak. Endi mana shunday buklaymiz. Xuddi mana shunday ko'rinishda buklab olamiz. Endi mana shunday. Boshida buklagandik, shuning uchun hamma joyining izi bor. Ko'rib turganingizdek, shunga qarab buklashingiz mumkin. Endi mana shunday ko'rinishga keladi, ko'rib turganingizdek. Endi mana shu yerni, mana shu yerni mana shunday qilib shuni ochamiz. Xuddi shunday ochamiz. Xuddi shu shaklda buklashimiz kerak bo'ladi mana shunday. Xuddi shunday buklanadi. Endi shu joyni bu tomonga o'tkazamiz mana shunday. Buklaymiz. Bu tomonni ham xuddi shunday ko'rib turganingizdek, bu tomon ham xuddi shunday mana shunday ochamiz. Shunday buklanadi. Mana. Xuddi shunday buklaymiz. Mana. Endi bu tomonni ham xuddi shunday tomonga buklaymiz mana. Demak, ko'rib turganingizdek, mana bizning paqildoq tayyor. Xuddi shunday qilib, siz har qanday qog'ozdan paqildoq yasashingiz mumkin. Ruschada, rus tilida buni xlopushka deydi, ya'ni qarsak chaladigan deydi. Xuddi shunday deb yozsangiz, masalan, YouTube'larga xuddi shunday yasashni ko'rsatadi. Ko'rib turganingizdek, bir tarafi ochildi, ikkinchi tarafi ko'rib turganingizdek, juda ajoyib ishlaydi. Xuddi shunday siz yasashingiz mumkin. Qog'ozdan eng oddiy paqildoqni. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'ling. Xayr, sog' bo'ling.